Ne tashlaymiz, 5 ming kerakmi? Bolalar, короче, нормально. Oshnalar. Kela olasizlar, если что. Tugamayapti. Havadan ketdimi ya? Tamam. Aka, narigi oylikni qachon olamiz? Tezroq buni. Uch ishini. 500 mingmidi, aka, unisi? Aka, ertaga narigini olib kelamiz, aka. Yana kerakmi? Ertaga narigini olib kelamiz, aka. Olsangiz, olib kelamiz. Yana kerak bo'lsa, mana. Internetda qo'ymayki. Diyor bilan, ko'r bilan, сука. Mana qilib ishlatadi. Yana kerakmi? Sistem tashlaydi. Ha. Mana qiladi. Diyor, сука. Internetda qo'yaver.